Assalomu alaykum. Men Mirzobek Atayev, TechnoLab robototexnika o'quv markazi asoschisi bo'laman. Biz endi data bilanmiz. Robototexnika sohasida 5 yillik tajribaga egaman. Faoliyatimiz mobaynida bizning o'quvchilarimiz ko'plab nufuzli musobaqalarda qatnashgan. Shu bilan birga 2019-yilda o'tkazilgan robototexnika respublika bosqichida faxrli birinchi o'rinni egallashgan o'quvchilarimiz. Undan tashqari xalqaro musobaqalarda ham qatnashganmiz. Respublika saralash bosqichidan o'tib, 30 davlat ichida 4-chi o'rinni egallaganmiz. Avvalambor robototexnika nima o'zidan savollar javob berib ketsam, robototexnika bu multidisiplinar fan hisoblanib, o'z ichini konstruktorlash, dasturlash, fizika, matematika asoslari va elektronikani o'z ichini oladi. Birinchi bo'lib robot so'zini ozgina izoh berib ketsam, robot nima o'zi? Robot ishchi, yordamchi degan ma'noni anglatadi, ya'ni odamlarning mushkulini yengillashtirish uchun xizmat etadigan har bir narsamiz robot sanalanadi. Masalan, telefonlarimiz hammada ishlatadigan mashina, masalan, telefon, kompyuter, oshxonada ishlatiladigan xolodilnik, mikrovlnovka, bularning hammasi odamlarning mushkulini yengillashtirish uchun xizmat etadi. Ya'ni bularni bizga qo'rqmasdan robot desak bo'ladi ekan. Qisqa qilib aytganda, robotlar bizni hayotimizni qamrab olgan desak ham bo'ladi. Endi robototexnika esa konstruktorlash, dasturlash, elektronika, fizika, matematika asoslarini o'zida jamlagan, birlashtirgan multidisiplinar fan hisoblanadi. Darslarimizda nimalar o'rgatiladi? Darslarimizda biz bolalarimizga chetdan, ya'ni Xitoydan, Yaponiyadan, Rossiyadan oldirgan konstruktorlarimiz yordamida darslar o'tiladi. Bu konstruktorlar ichida har xil turdagi mikrokontrollerlar, sensorlar ishlatiladi. Ya'ni bu konstruktorlar yordamida bolalar o'zlari xohlagan robotlarni yasaydilar. Endi bu robotlarni harakata tushirish uchun, o'zi xohlagan vazifani bajartirish uchun ularga dasturiy ta'minot kerak bo'ladi. Ya'ni dars mobaynida bolalar dasturlashni ham o'rgatiladi. Dasturlashlar Scratch va C++ dasturlash tillari yordamida olib boriladi. Darslarimiz 90% amaliy tarzda olib boriladi, ya'ni 10% fizika, matematika asoslari degan joyi bor. Bunda masalan tok kuchini boshqarish, ya'ni uni oshirish, kamaytirish, yo bo'lmasa ma'lum bir masofada robotni boshqarish uchun kerak bo'ladigan tezlikni aniqlashda bu yerda fizika, matematika asoslari o'rgatiladi. Kurslarimizda bolalar, nafaqat bolalar, qizlar ham kelsa bo'ladi. Kurslarimizda boshlang'ich bilim talab etiladimi deb so'raydilar. Yo'q, darslarimizda boshlang'ich bilim talab etilmaydi. Nima uchun desa, har bir bolamizdan nuldan boshlab o'rgatiladi. Kurslarimizda 7 yoshdan katta bo'lgan har bir o'g'il-qiz kelishi mumkin. Kurslarimiz yoshga nisbatan o'rgatiladi. 7 yoshdan 10 yoshgacha bo'lgan guruhlarimizda beginner guruhlarimiz bo'ladi. Bu yoshdagi o'quvchilarimizda soddalashtirilgan tartibda o'rgatiladi. 10-15 yosh oralig'idagi bolalarimizga murakkablashtirilgan uslubda o'rgatiladi. Nafaqat bu yerda bilim olish bilan chegaralanib qolmaydilar bolalarimiz. Bu yerdagi musobaqalar uyushtirib turamiz. Bu yerdagi musobaqalardan faxrlanib olgan bolalarimizni respublika bosqichlarida olib boramiz. U yerdagi respublika bosqichida nufuzli o'rinni egallagan o'quvchilarimizni esa xalqaro bosqichlarga olib borishga ham yordam beramiz. Va xalqaro bosqichda yutuqli o'rinni egallagan har bir o'g'il-qizlarni O'zbekiston universitetlariga grant asosida kirish imkoniyati paydo bo'ladi. Bu soha yangi soha, O'zbekistonda endi rivojlanayotgan soha hisoblangani uchun bu robototexnika ko'nikmalarini o'zimiz o'rganishda ko'p qiyinchiliklarga duch kelganmiz. Endi yangi avlod, ya'ni bolalar o'rganishi uchun esa mustahkam o'quv rejasi tuzib chiqqanmiz. Kelajakda o'quvchilarimiz qiynalmasdan yaxshi kadrlar bo'lib yetishini qo'limizdagicha harakat etamiz. O'quv markazimizda ilmiy texnik sohada o'z bilimlarini egallagan bolalar yangi dunyoda o'zini qulay his qila oladi va yangi texnologiyalarni osonlik bilan tushuna oladi. Kelajakda dasturchi bo'ladimi, mexanik bo'ladimi, buni hammasida robototexnika yordam beradi. So'zim oxirinda bir hikoya to'xtalib o'tsak edim, bir ibratli voqeaga. Bir ota o'z o'g'lini bir soatini berib, uni uch yerga borib, ya'ni bozora, soat ustaxonasini, muzeyga borib baholatishini so'raydi.
Bola soatni olib bozorga boradi. Bozorda bu soatni juda ham eski turdagi soatligini va ishlamasligini inobatga olib, 1 so'm berishni taklif etishadi. Soatni olib bola ustaxonaga boradi. Soatni ustaxonadagilar soatni ishlamay qolganligini, lekin mexanizmlari juda ham kuchliligini inobatga olib, 10 so'm pul berishni taklif etadilar. Soatni olib bola keyin muzeyga boradi. Bu muzeyda esa soatni juda ham kam turdagi, noyob juda ham kam turdagi soatligini inobatga olgan holda soatga 100 so'm berishni taklif etadilar. Bu gapim bilan nima deyecekman? Bu gapim bilan inson o'zini qadrini bilishi kerak, o'zini qadrlidan yerda ishlashi kerak. Qadrli bo'lish uchun esa o'z ishini ustasi bo'lishi kerak. Bilim ko'nikmalarini yaxshi egallashi kerak. İnsan esa o'zining ishini ustasi bo'lish uchun unga data kerak bo'ladi.